Murodxon To'rayev oramizda yo'q. Atrof to'la 15 ta kam Osiyo ayiqlari. Достоинство, честь haqida толкать qilgan sportsmen yoki shoumen по чесноку не понял. Akalar, mavzularing kreditdan tashkil topgan. Muammolaring nari borsa 15 ming dollar. 15 mingdan chiqib 15 ming qilib fikr berdilaring. Iltimos, 10 mingdan tashlab o'sha akani kreditni hal qilib yuborlaring. Gap yo'q, tasanno shoumen hammani chalg'itib yubordilaring. Kelajakka qo'ygan maqsad chetda tursin, блядь, ismim esimdan chiqib ketib qoldi. Endi встречный savol. Ringga chiqib, urushgandan maqsad o'zbekni bayrog'ini baland ko'tarishmi yoki qozoq, qirg'iz, tojik millat o'ris aro o'zbekni sha'nini yerga urib ustidan kulishmi? Iltimos, yiqqan tergan obro', hayp, intrigalaringga Omar Hayyam, Magic xonasiga o'xshab taassurot tushirmasdan, akalar, мужик ka o'xshab o'zlaring ko'rishib gaplashib ollaring. Ey, пацаны, потише, бля. Tasavvur qil, 10 ming dollar puling bor. Oldingda ikkita maqsad: yoki uylanish kerak, yoki biznes karyera. O'rningda bo'lganimda kelajakka fundament qurgan bo'lardim. Hozir uylanish qochmaydi. 10 ming dollarga uylanasan. Orkestr Munisa Rizayeva, Piramida Merimi, o vertolyot Chorvo, bir oy yashab ajrashgan, o'rtaga tushgan talo. Xotin g'irt ahmoq. Hamma oiladagi muammoni Instagramga olib chiqqan. Eridan обиженный bo'lgan xotinlar ertalabgacha негативный kommentariyalar yozgan. Tasavvur qil, orasida 30 yoshli erkakka ushlab oldim. Да, qizi tashlab ketganiga namoz o'qib yurgan ekan. Masjidga kirib, birodarlar, Allohga qaytaylik, tavba qilaylik deb qilayotgan ibodatini videoga olib yuribdi. Ukam, masjid ichidagi kamera seni videoga olayotgani yetadi. Ko'chadagi ismingni bilmadimu, lekin pasport familiya Lattayev Dabba. Bilmasang bilib ol. Erkak yo'lda yurar ekan qoqiladi va tizzasini qoqib yo'lda davom etadi. Bola belda, xotin yo'lda topiladi. Ona yagona, ota qahramon, gap tugadi. Shu shu.